Butun umrim bunday hodisani kutdim. Qaniydi 20 yoshlarda bo'lsam va umrimni ularni o'rganishga bag'ishlasam. Astronomlar Avstraliya dashtida bahaybat teleskop yordamida qiziq kashfiyot qildilar. Avvaliga hamkasbim Anna Kapinska kichik doirani ko'rdi va bir necha kundan keyin boshqa hamkasbim yana birini ko'rdi. Keyin men ham birini topdim. Ular samoda ilg'agan xira doiralarni hozirgi nazariyalar bilan izohlab bo'lmaydi. Shuning uchun ham qiziq, chunki munajjimlar avval hech kim ko'rmagan nimanidir topishni butun umr orzu qilishadi. Ular shunchalik g'ayrioddiy ediki, avvalo ular WTF deb nomlandi. Keyin esa g'alati radio doiralar nomi berildi. Xo'sh, ular nima? Qaniydi ular nima ekanini hozirroq aytib bera olsam. Lekin ayta olmaymiz. Biz aslo bilmaymiz ular nimaligini. Taxminimizcha ular juda olis, balki 1 milliard yorug'lik yiliga teng ravishda olis. O'ylashimizcha, ularning o'rtasida galaktika bor. O'sha galaktika ichida nimadir bo'lgan, balki o'ta yirik portlash deb o'ylayapmiz. Va bu doiralar o'sha portlashdan tarqagan shok to'lqinlari bo'lishi mumkin. Bu mening taxminim, yagona taxminim. Xo'sh, nega bu doiralar muhim? Kutilmagan kashfiyot har doim muhim, chunki u odatda ko'p boshqa narsalarni izohlashga yo'l ochadi. Lekin bu qanday kashfiyot bo'lishini avvaldan bashorat qilish qiyin. U balki butkul yangi fizikaga asos bo'lar. Umid shu. Bir kun kimdadir evrika lahzasi paydo bo'lib, topdim desa zo'r bo'ladi. Doiralarni anglash insoniyat uchun nimani anglatishi mumkin? Bu koinotdan chiqib, muntazam ravishda yangi narsalarni topish, qanday yaralganimizni anglash, hamda fizika qonunlarini izohlash jarayoni. Qanday manzilga borib qolishimizni bilmaymiz. Qarang, elektronika, radio to'lqinlari, Wi-Fi kabi narsalarga oddiy narsadek qaraymiz. Lekin ular zaminida fan yotadi. Olimlar chegaralardan chiqib qilgan ixtirolar yotadi. Alal oqibat ular insoniyatga foyda keltiradi.